Shahlobekmi? Yonidagi kim? Ber men bilan. Ha, singlim. Kim bu? Ey, bu yoqda singlim emas. Kim bu? Ha, sinfdoshim aka. Qaysi sinfdoshing? Ha, ismi Shohruh ismi. O'zini tili yo'qmi? Tili bor, aql. Ey, mani vashka qilma. Xo'sh, isming nima? Shahlo qaysi maktabda o'qigan? 28 aytyapsizmi aka? Ha, 28 maktabda. Ana. Ey, sen aralashmay turgin. Shahlo maktabni nechinchi yil tugatgan? Ha, 2014 tugatganmi aytyapsizmi aka? Ha, 25 may tugatgan. Voy, ana qarang, sanasigacha aytib beryapti sinfdoshim. Aka o'zi. Man futbolka nechi pulga olasiz, a? Bo'pti, o'zingiz gaplashivering. Xo'p. Shahloni birinchi sozi kim? Zamira opa. Nima edi birinchi sozining ismi? Zamira opa deyaptilar, ha? Zamira opa, mana aka, nima bunaqa qarayapsizlar, sharmanda qilib. Aka, bu yoqqa o'tiring, men o'zim gaplashaman. Nexia 300taga nechta benzinda? Aka, gapiramanmi, gapirmayman. Gapiring o'zingiz. Yaxshi. Bitliqa bu yoqqa o'tib tur. Shahlo Alifbay bayramida qanaqa harf bo'lgan? P. P? Aniqmi? P ekan. Fmi? Balki adashayotgandirsan. B. Ana ko'rdingizmi aka, sinfdoshim mana bu harfi bo'lganman. Aka, to'g'ri aytyapti. Haqiqatan sinfdosh ekan. Shahlobek, 5 minutdan keyin ko'chani boshida seni kutaman. Kechikma. Voy, ustim rasvo qildi. Yangi futbolka ozgina yana. Yaxshi ham sizga danila sotib qo'yganim. Keyingi safar dovdiramasan, sразу ayting, bo'lsa akalarim sezib qolishadi, lekin zo'raylar, zo'raylar. Ha, bitliqa. Aka! Tegma o'shanga, qayerga olib ketyapsizlar? Ona, cho'miltirib kelaylik buni. Qo'ybaxona, o'zim cho'milaman men bilmaymanmi? Boraylik, ha. Ovozimni chiqarma hamsalarni oldiga. Kiyat hammang. Ana, qalay bo'ldi kamoncha? Aka, rezini qayerda o'g'lim? Men topdim-da. Ha, mani tirkomni rezinda qaysi biriga olding? Dada, bara o'l erkin. Dada. Yaxshi, bu yoqqa kel. Ketdik, onamadan pul olib kelamiz. Ona, ko'chaga maroj kelibdi, olib bering. Men sizlarga uxladiganmidim? Ha? Uxladiganmidim? Endi men ham chiqaman. Qani oldinga tush, sanlan zo'r joyga yetaman. Qayerga yetasiz? Ketdik, ko'rasiz. Qayerga keldik dada? Ishonch do'koniga. Barcha ishonch do'konlarida 20, 21, 22 iyun kunlari 70% gacha chegirmalar e'lon qilingan. 70% gacha. Zo'r ekan-ku, dada. Hada, o'shanga ketdik, konditsioner xolodilniklarni ko'raylik, onangga syurpriz qilamiz-da. Ketdik, ketdik, ketdik. Ona, biza dadam bilan. Men senga uxladiganmidim? Ko'chadan qidirib yuribman, sen uxladiganmidim? E, men bilan ishonch ketgandi bu. Bilmabman bolam, ket tur, aynan. Marojni olib bering. Yechiray o'zingga. Yoshlik sana o'yla.